الحمد لله الذي جعل النكاح سنة للأنام وفاصلا بين الحلال والحرام والصلاة والسلام على رسوله محمد الذي قال النكاح سنتي فمن راغب عن سنتي فليس مني أما بعض محترم أهل إسلام أهل إيمان أزيز مؤمن مسلمون assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh allohga hamdu sanolar bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin mana sizga bizga nasib qilayotgan bu rajab oylarini tonglari kunlari tunlari xayrli barakotli bo'lsin doim rajab oyi bo'lmaydi doim sha'bon oyi doim ramazon oyi bo'lmaydi inson umri mobaynida berilgan oy yillarni qatorida rajab ham bo'ladi shavon ham bo'ladi bu degani mo'minga musulmonga duo qiladigan istig'for <laughs> aytadigan imkoniyat degani bechora deydi bechora imkoniyati yo'q odamni bechora deydi imkoniyat o'lib bo'lgan odamni bechora deydi u na yaxshilik na yomonlik na savob na gunohga qodir birovni aybini ochish yoki yopish u yoqda tursin o'zini avratini yopishga ham qodir emas shuni otini bechora deydi mana shu holatgacha rajab kelar ekan shabon kelar ekan ramazdon bo'lar ekan shavvol bo'lar ekan bu bilan sizga bizga umr berilgani shu zikr etiladimi bandam kalomida buni eslatadi har insonni tafakkur qiladigan bizni topadigan bizga zikr etib bizga shukur qiladigan qilish <gülüş> uchun yetarlik umr bermadikmi birodarlar sizga bizga yetarli imkoniyatlar berilmayaptimi tilimiz aylanib turibdiku aqlimiz bilib turibdiku qulog'imizga gap so'z kirib turibdiku ovqat yeyapmizku o'zimizni hojatimizga o'zimiz yarab turibmizku maqsad nima ollohimni berayotgan ne'matlarga shukur keltirish ollohimni zikr etish mana shu dunyosida hayotida allohim o'zi ko'rsatganicha hazrati payg'ambarimiz tavsiya etganlarcha hayot kechirish ollohim rizoyingdan nasib etgin ollohim hidoyatdan nasib etgin zalolatdan asragin g'adabingga qolib la'natga qolgan qavmlardan asragin berayotgan ne'matlaringga shukur keltirishni barchamizga nasib etgin soniyan hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga durudu salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar bugun e'tiqod bobi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari borasidagi mavzulardanham muhim bo'lgan judayam bir dolzarb bo'lgan mavzulardan bittasi nikoh muqaddas rishta deb ataladigan mavzu berilgan anchadan beri jumalarda boshqa bir tadbirlarda savollar bo'ladi mulohazalar fikrlar bo'ladi shuni yig'ib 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 yurgan edik mana bugun navbati keldi inshaalloh nikoh muqaddas rishta ekanligidan eshitamiz allohi taborak va taolo barchamizni hidoyatiga boshlasin muhtaram jamoat nikoh islomdagi eng muqaddas tushunchalardan biri bo'lib kishining nikohlanib oila qurishi ibodat hisoblanadi sizlarni o'zingizdan juftlar yaratib undan taskin olmog'ingiz uchun sizlarni o'zingizdan jinsingizdan juftlar yaratib undan taskin olmog'ingiz uchun olloh taboraku va taoloni qilayotgan sizga berayotgan ne'matlarida aql egalari uchun ibratlar bor xulosalar bor o'ylab ko'ring ikkita begona nikoh orqasidan yaqin bo'lib qoladi ikkovi ikki xil sharoitda katta bo'lgan unisi o'g'il bola bunisi qiz bola nikohni qilish bilan ikkovi bir birini seza boshlaydi gapi gapiga to'g'ri kela boshlaydi u bilan erkak yoki ayol taskin oladi birodarlar ulaoq uylanmoqni turmushga chiqmoqni hazrati payg'ambarimiz dinni yarmisiga tenglashtirganlar shunaqa hadis kelgan bu haqida hanafiy mazhabining eng yirik ulamolaridan bo'lgan ibn obidin rohmatulloh alayhi shundoq deganlar odam alayhissalomdan to qiyomatgacha ibodat qilib belgilangan ibodat qilib belgilangan hamda jannatda ham davom etadigan amal ikkita birinchisi iymon ikkinchisi nikohdir darhaqiqat dunyodagi ishlar hammasi shu dunyoda qoladi oxiratda boshqacha ishlar lekin ikkita narsa jannatda ham qolar ekan bittasi iymon ikkinchisi nikoh jannatda ham davom etar ekan halii bizdan nikoh o'qiganimizdan keyin bir yigit so'rovdi anavi ichadigan ichimliklar so'klar osh ovqatlarga qiyos qilyapti shekillida domla bu o'qigan nikohingiz qanchaga yetadi deydi savolda to'g'ri o'ylayapti bir moshinada ham minadigan muddati bor ovqatni ham yeydigan muhlati bor nikohnikichi nikohniki birodarlar nikoh nafaqat dunyoda oxiratda ham jannatda ham davom etadigan amal ekan bormi shunaqa amal bir o'ylab ko'ring ma'lumki nikoh tufaylik oila barpo bo'ladi oila ham bir kichik jamiyat bo'lib uning rahbari erdir agar er o'z vazifasini mas'uliyati bilan bajarib halol pok bo'lsa va qo'l ostidagi ahli ayoliga chiroyli muomala va munosabatda bo'lsa oilasi osoyishta işte, mustahkam va farovon bo'ladi demak oilaning baxtli hayot kechirishida erning o'rni juda kattadir quyida erni ba'zi vazifa va majburiyatlarini bayon etamiz bir ulug' imomlardan bittalari aytadilar ayol qachon o'z ayolligini qiladi iffatlik hayolik mehribon tartiblik intizom bo'ladi san o'zing qachon ollohdan qo'rqqan kuning shu ish bo'ladi deb aytgan ekanlar e erga qarab erkak kishi degani ollohdan qo'rqsa to'g'ri bo'lsa ayoli ham o'shanga qarab bo'lib qolar ekan dunyo ekan bu shunaqa qoida bor ekan quyida erning ba'zi vazifa va majburiyatlarini bayon etamiz birinchisi er ayoliga yaxshi va chiroylik muomala qilishi erkak degani ayoliga erkalab yaxshi muomala qiladi chiroyli muomala qiladi shu hazrat rasulullohdan sunnatdir birodarlar do'p kiymoq sunnatdir salom bermoq sunnatdir qo'lni yuvmoq sunnatdir sunnat namozlarini o'qimoq sunnatdir ayollarga ham shirin muomala qilish sunnatdir bismillahi rohmanir rohim فإنهن خلقن من ضلع فإن أعوج الشيء في دِلَعِ أعلاه فإن ذهبت تقيمه كثرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء خيرا رواه الخمسة بيشتا أولوغ أشبو حديثنا رواية قتلر ما ناصر Ayollarga shirin gaplarni gapiringlar. sababini aytadilar chunki bular qabirg'adan yaralgandirlar qabirg'a ayollarni materiali e'lon qilinyapti bu yerda o'zi kitobda aytganki odam degani min adimil art degan odam deganni ma'nosi qorishma aralashma degani ekan odam degani ekan odam degani aralashma havvo degani tirik degani ekan tirik yeah. odam aralashma havo tirik havo onamizni tirik deb atalishlari hazrati odam alayhissalomni tirik odamni qabirg'alardan yaralganlari uchun uni mo'rtligi aytilyapti payg'ambarimiz aytadilar ayollarga shirin gaplarni gapiringlar chunki bular qabrg'adan yaralgandir qabirg'ani egri joyi yuqorisi bo'ladi dedilar qaburg'ani egri joyi yuqorisi bo'ladi ikkita ma'nosi bor ekan egri joyi yuqorisi bo'ladi degani qoburg'ani umurtqaga borib ulangan yeri birinchi ma'nosi tasavvur qiling mana qo'y mol so'ygan odamlarmiz ko'rganmiz so'yayotganni buzayotganini go'shtlarni shu qoburg'a borib umurtgqaga ilingan joyi eng egri joyi ilmoqliq joyi bu bitta ma'nosi ikkinchi ma'nosini eshiting qabirg'ani egri joyi yuqorisi bo'ladi degani havo onamizdan meros ekan ba'zi kamchiliklar ba'zi yetishmovchiliklar ba'zi ming'ir ming'ir ting'ir ting'irlar havo onamizdan qolgan meros ekan nima qilaylik shunaqa ekan dunyo mana bahor bo'ldi qabul qilyapti-yu aql ertaga yoz bo'ladi uni ham qabul qiladi kecha qishida uni ham qabul qildik birodarlar ayollardagi kamchilikni qabul qilsin ekan aql ketida aytadilar egaman desang sindirasan o'z holiga qo'ysang ko egriligicha qoladi bir narsadan ogohlantiryaptilar egaman desang sindirasan ketidagi hadisda aytilganki sindirganing talog'ini berganing degan hadis kelgan birodarlar biz aytgancha bo'lmas ekan yani, ayol kishi yuzda yuz bo'lmas ekan yuzda yuz bo'lmas ekan bizni o'ylaganimizcha bo'lmas ekan uni iloji yo'q ekan agar biz aytganimizcha qildiradigan bo'lsak sindirib qo'yishimiz mumkin ekan ya'ni talog'ini bersang qutulasan bosh baş... ma'nosi birodarlar ovqat avukat, bitta ovqatdan misol olaylik ovqatni birov ba'zi odam sho'r yeydi ba'zi odam normada yeydi me'yorda yeydi ba'zi odam pastroq yeydi sho'rini tuzini namagini pastroq yeydi shuni o'zidan ixtilof shuni o'zidan kelishmovchilik alloh tabaraku va taolo birovni namakxo'r birovni namakka chidamaydigan mana shunaqa qilib qo'ygan aytganimizcha bo'lmas ekan mana shu yerda qirq yillab ellik yillab oltmish yillab turmush qurib qo'ygan odamlar o'tiribdi bitta borib so'rang hoji buva oltmish yil yashab qo'yibsiz aya bilan ellik yil yashab qo'yibsiz aya bilan qanaqa yashadingiz deng chidadim deydi chidadim deydi bo'lmaydi meniki bo'ladi meni aytganim bo'ladi unaqa gap bo'lmaydi payg'ambarimiz ta'kidlayaptilar egaman desang sindirasan o'z holiga qo'ysang eringicha qoladi ya'ni o'z holiga ham tashab bo'lmas ekan tartibga solib turar ekan erkak kishi intizomga solib turar ekan odobi ulamo aytadiki erlarga sen ayolingni yo'lga solishing uchun ayolingga nasihat qilib yotmagin o'zing ko'rsatib bergin degan masalan otaga onaga muomala qilishni ayoliga erkak kishi ko'rsatib bersin ekan buni bir misol uchun aytyapmiz boshqa misollari ham ko'p bunga masalan xotinini oldida bu kishi otam bo'ladilar bu kishi onam bo'ladilar assalomu alaykum mana ular jigarlarim bo'ladi assalomu alaykum ya'ni xotinini oldida muomala qilishni o'rgatsin ekan ayoliga u xotinini oldida otani xorlab turibdi onani mensimay turibdi jigarlarini bir tiyin qilib turibdi xotiniga buni hurmat qil deyish adolatsizlik noto'g'ri bu o'zi qilib ko'rsatib bersin jobir ibn abdulloh degan bir zot bo'lgan ekanlar hazrat sahobiy jobir ibn abdulloh bu kishini bir qancha hadislarni ham rivoyat qilganlar jobir ibn abdulloh mashhur sahobiy shu zot oltita qizni ichida katta bo'lgan erkak ekan demak bu kishini to'rtta opalari ikkita singillari o'zlari bitta o'g'il onalari ancha ilgari olamdan o'tib ketgan ekanlar otalari urushlardan birida shahid bo'ladilar bu odam jobir ibn abdullo nihoyatda go'zal odam ekan olloh rozi bo'lgir nihoyatda chiroyli odam ekan o'zlari ham chiroyli kiyinib yurar ekanlar hamma havas qilar ekan qurayishni katta kattalari ham jobir kuyovim bo'lsa edi jobir kuyovim bo'lsa eydi mana shunaqa ekan kunlarni bir kuni jobir ibn abdulloh hazrati payg'ambarimizga ko'rindilar shunda hazrati payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam jobir ibn abdullohga uylandingmi ey jobir uylandim yo rasululloh qiz bolaga uylandingmi juvongami yoshi katta juvonga uylandim yo rasulolloh qarang yosh yigit yosh kap katta juvonga uylanib olibdi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam nega qiz bola olmading nega qiz bolaga uylanmading desalar jobir ibn abdulloh iymanib aytdilar ey ollohni rasuli ota onamdan meros bo'lib to'rtta singlim ikkita işte opam qolgan man yosh qizga uylanib olsam bularni kim uylik joylik qiladi shularni uylik joylik qilsin deb yoshi katta tajribali juvonga uylandim degan ekan jigarlari uchun opa singillari uchun juvonga uylangan ekan mana jigar u xotinni oldida bir tiyin qilib turibdi jigarlarni haqorat qilib turibdi mana shuni ulamo jiddiy qaragan shu nuqtasiga demak er ayoliga yaxshi va chiroyli muomala qilishligi bu vazifasidir bu borada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam barchamizga nabuna va ibratdirlar oysha onamiz roziyallohu anho payg'ambarimizni sifatlab shundoq deganlar u zot ayollari bilan eng muloyim karamli xushchaqchaq va ser tabassum kishi bo'lar edilar oysha onamizdan payg'ambarimiz haqlarida kelib so'rashgan ekan ko'p so'rashgan ekan rasululloh qanaqa edilar ey onamiz oisha hazrati payg'ambarimiz qanaqa edilar ularni fe'llari xarakterlari qanaqa edi rasululloh bunaqa qilarmidilar bunaqa qilarmidilar rosa savollar ko'p bo'lgan shunaqa savol javoblarda hazrati oysha onamiz aytyaptilarki hazrati payg'ambarimiz ayollarga chiroyli muomala qilar edilar nihoyatda rasululloh chiroyli gapirar ekanlar ayollariga go'zal gapirar ekanlar abu hamid g'azzoliy aytadilar erkak kishini zaifligi uchta işte, tomonda ko'rinib qoladi dedilar zaif erkakni uchta işte, qilig'i bor ekan birinchisini aytdilar to'g'ri gapni to'g'ri gapirganingda tan olmasa dedilar shu zaifligi dedilar birodarlar bir xato narsani tan olib uni e'tirof qilish ham mardlik ekan bu erkak kishini mardligiga kirar ekan ikkinchisini aytdilar ayoliga ishratda yaxshi muomala qilmagan erkak dedilar ayoliga chiroyli muomala qilmaydimi o'sha chiroyli chiroyli so'zlarni ayoliga aytsa bo'lmaydimi uchinchisini aytdilar erkak kishini zaifligi gaplashayotganda o'zini tanitmasa bilinadi dedilar o'g'il telefon qiladi nomeri yo'q nomeri yo'q Alo, alo. mana bunaqa mana bunaqa o'zini tanishtirish ham yo'q vey birodarlar erkak kishi o'zini tanitadi noma'lum qilmaydi o'zini aytadi o'zini ismini aytadi vazifasini aytadi kasbini aytadi yoki sohasini aytadi yurtini manzilini aytadi kerak bo'lsa dinini aytadi shu to'rtta narsani aytadi va so'raydi beshta yo uchta emas to'rtta ismini kasbini manzilini dinini so'rash mumkin aytish mumkin shuni qilmagan erkak zaif erkak ekan bir g'azotda bir g'azotdan qaytish chog'ida rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahoba ikromlarni oldinroq yurishga buyurib oysha onamiz bilan yugurish musobaqasini o'tkazganlar bu haqida oyisha onamiz o'zlari shundoq deydilar tasabaqtu ana va rasulullohi men rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan musobaqalashdim men u zotdan o'zib ketardim bir muddatdan so'ng ya'ni boshqa bir g'azotdan qaytishda meni go'shtim og'irlashgandi yana bir oz semirib qolgandim yana men bilan musobaqalashib mendan o'zib ketdilar va haligi bilan biru bir dedilar bu yerda ulfatchilik haqida gap ketyapti eri xotin ulfat bo'lmog'i ham sunnat ekan ya'ni o'sha o'yinlar ko'ngil ochdi ishlar er xotinni o'rtasida sunnat ekan ko'ngil ochdi ishlar qiziqarli o'yinlar er xotinni o'rtasida sunnat ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan oysha onamiz ikkovlari musobaqa o'ynashgan ekan <laughs> mana payg'ambarimizni fellari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zimmalarida islomni yoyish davlatni ichki holatini mustahkamlash tashqi dushmanlardan himoyalanish kabi mas'uliyatlari bor edi payg'ambaimiz boshqa ishlari yo'qmidi oysha onamiz bilan shunaqa musobaqalar qilishdan boshqa ishlari yo'qmidi payg'ambarimizn boshlarida tashvish edi shuncha tashvishni ichida shu ishni qilar ekanlar bir hadis kelgan ko'ngil ochish haqida ko'ngil xushlik haqida habashistondan degan bilmadim efiopiyadanmi somoliydanmi yana boshqa afrika davlatlaridanmi hozirgi xullas habashlar kelib madinada har xil raqslar har xil o'yinlar ko'rsatishar ekan ular hozir ham shu ishlarni qiladi habashlar yig'ilib olsa qanaqadir bir o'yinlari o'zlarini bir shunaqa bir gap so'zlari bor o'sha paytda ham shu ishlarni qilishar ekan Hammalar to'planib olishib doira bo'lishib o'ynashgan raqs qilishgan shular madinaga kelib tomosha ko'rsatib tursa oysha onamiz roziyallohu anhu payg'ambarimizga yo rasululloh ko'rgim kelyapti meni ham haligi tomoshani qarang nima qilasan ko'rib negirlarni habashlarni demabdilar uylarini tuyniklaridan oysha onamizni ko'tarib turgan ekanlar mana ko'rib ola qoling endi tashqariga ayol kishi chiqib hamma erkakni oldida qarash u kishiga uyat shuning uchun uyni derazasi balandroqdan ekan payg'ambarimiz ko'tarib turgan ekanlar oysha onamizni bo'ldimi yo rasululloh yana biroz ko'ray yana bir oz o'tgandan keyin endi bo'ldimi yo'q yana biroz ko'ray keyin qo'yib qo'ygan ekanlar endi bo'ldi degan ekanlar unaqa ko'ngil xushligiga ayol kishini to'ymasligi ham bor payg'ambarimiz ko'tarib ko'rsatgan ekanlar birodarlar agar ko'ngil xushi ko'ngil yozdi qilmoqchi bo'lsa ayoli bilan qilgani sunnat ekan ayoli bilan shunaqangi bir hazil mazax ishlar ham bular ham bor ekan ana javob endi chiqadi hazil to'g'risida gapiramiz hazil yaxshiemas hazil yaxshi emas nega yaxshi emas chunki hazilni musulmon odam xotiniga qiladi boshqa erkakka qilmaydi ota bova shuni eslatardi hazilingni xotiningga qilasan der edi hech eshitganmisizlar shunaqa gapni shu bor gaplar shu ey birodarlar biz ayolimizga nafrat erkaklarga hazil qiladigan bo'lib qoldik teskarisi ekan ayollar bilan hazil qilinar ekan erkaklarga hazil qilinmas ekan <laughs> payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zimmalarida islomni yoyish davlatning ichki holatini mustahkamlash tashqi dushmanlardan himoyalanish kabi mas'uliyatlari ham bor edi odatdan tashqari bu ishlar erkak kishini butunlay mashg'ul qilib qo'yadigan narsalardandir odatda bunaqa ishlar erkak kishi sho'ng'ib ketadi bunaqa ishlarga muhim ishlarga u zot bundan tashqari ollohdan vahiy qabul qilib qarang shuncha ish shuncha xalqni davlatni ishidan tashqari vahiy qabul qilishlari bor qilardilar doimo ibodatlar va boshqa buyuk ishlar bilan mashg'ul bo'lardilar ammo mana shuncha ishlarga qaramasdan zimmalardagi ayollarning haqlarini ham unutmaganlar ularni axloqqa chaqirib tarbiyalashni er xotinlik munosabatlarini ham yoddan chiqarmaganlar har bir ayol har bir er ayoli bilan bo'ladigan munosabatlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'ziga namuna qilib olmog'i zarurdir uylanaman turmushga chiqaman deb tansaga qaytmayapti tansaga qatnarmish o'sha borib <laughs> raqs tushishni o'rganib olish kerak ekan birodarlar o'zi hayotni o'zi o'rgatadi qanaqa raqs qilishni sen payg'ambarimizga ergashavergin payg'ambarimizga ergashavergin to'g'ri chiqadi hamma ishing u raqsni qo'y ruslar aytadi лед научит каждого танцевать deydi o'zi yiqilib ketmaydi o'zi o'rganib olasan hayotda yiqilib tushmaydi qanaqa raqs qilishni ayolingga qaragin payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollarga e'tibor bergan ekanlar hop ikkinchi vazifalardan erni ayoliga mahr berishi

erkak kishilarni xursandchilik bilan erkak kishilarni xursandchilik bilan ixtiyorlari bilan mamnuniyat bilan ko'proq qilib mahr berishlarini alloh tabaraka va taolo aytmoqda birodarlar mahr belgilanmagan mahr belgilanmagan bir zamonlar bir ish bo'lgan ekan hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning vafotlaridan keyin abu bakr siddiq roziyallohu anhu u zotdan keyin hazrati umar ibn-i ibnl xattob amiral mu'mininni zamonlarida bir voqea bo'lgan ekan shunaqa avj olib ketibdiki mahri masalasi ayollarni mahri nihoyatda oshib ketibdi hazrati umar bundan mulohaza qildilaru xutbalarini nutqlarini birida shundoq dedilar xutbalarini birida shundoq dedilar jumada bo'lyapti demak bu gap ayollar hadlaridan oshdilar mahrlarini juda katta qilib olganlar bu erkaklarga og'irlik qilyapti deb adolat yuzasidan nutq qildilar nutq qilsalar o'sha paytda ayollar ham jumani eshitib o'tirishar ekan bir chetda ayollardan biri turib aytdiki ey amiral mo'minin dedi qur'oni karimda shu oyatni o'qib o'zingizni ixtiyoringlar bilan mamnuniyat bilan beringlar mahrni deb aytgan nechun siz belgilab qo'yyapsiz olloh belgilanmagan narsani degan ekanlar shunda hazrati umar iya kechirasizlar mana olloh kechirsin belgilamanglar belgilamanglar deb so'zlarini qaytib olgan ekanlar e birodarlar mana shu mahr degan joyiga kelganda ulamo aytadiki mahrni katta katta salobatli go'zal qilib berish erkak kishini obro'si degan ya'ni kim kattaroq mahr bersa obro'si kattaroq ekan kim arzimas mahr bersa uni ham obro'si arzimas ekan ha endi bu nikohga kelyapti o'sha paytda mahrini ko'ryapmiz a u minib kelgan mashinasi palon pul u o'ziniki ham emas moshina endi mahrga nima berding desak qo'lini ichida ko'rmayapti. De, ko'rsatsa qani mahring unaqa u birovni mashinasini ko'z ko'z qilib olib yurgandan ko'ra o'zing qo'ling bilan mahrni ber ekan shunaqa debdi kitobda o birovni mashinasiga chiqib oladi bir kunga palon so'm to'lab ertasi kuni yuradi avtobusga tiqilib undan ko'ra chiroyli mahr bersa bo'lmaydimi er kishi buni kattalar aytsa bo'lmaydimi kattalar ey bolam mahr sizni yuzingizdir mahr sizni obro'yingizdir mahrni kattaroq tuzatib bering mahrga nima qildinglar shuni belgilab qo'yishimiz kerak shu nikoh asnosida bu narsani naqd qilib qo'yish kerak desak xuddi biz o'zimizga narsa so'rayotgandek qarayapti bizga ey birodarlar marhamat qilib erkak kishi o'zini ixtiyori bilan bersin ekan kattaroq ahamiyatliroq narsani bersin ekan mana shu erkak kishini vazifalaridan ekan yana uchinchisi er xotinining ozorini ko'tarishi va g'azablanganida muloyim bo'lishi uning xatolarini kechirilishi qaytadan o'qiyman er xotinining ozorini ko'tarishi anaqa ozor beradigan ayollar ham bo'lgan shunga chidagan ulug'lar ham bo'lgan o'sha chidaganlar haqiqiy ulug'lar ekan yana domla ham chidarkan deb o'ylamanglar man chidamayman bir nasihat qiladigan odam shunaqa bir yaxshi bir muloyim peli yaxshi odam bo'lsa manga ham dalolat qilinglar borib bir nasihat olib kelaman ollohni baytida hazil yo'q bu hamma erkakni qo'lidan kelmaydi g'azabni ichiga iç, yutish vaholanki birodarlar ayolini ozoriga sabr qilish bu ulug'vorlik ekan misrda ki Asyut degan o'lkada asyut o'lkasini valiyullolari sher minib yurishar ekan sher asad nemer deydi sher hayvon xuddi eshakka xuddi otga o'xshab sher minib yurishar ekan uni arobbiylar ko'rib hang mang bo'lib qolishdi bu qanaqa odamlar bular qanaqa bular sherni minib yuradi bu vahshiy hayvon nega bularga bo'ysunadi shuni bilish uchun o'sha zotlarni kulbalarini uylarini topib borishdi uy taqillayapti eshikni zulfi taqillasa ayol kishi kim degan ovoz bizga paloniy hazrat kerak edilar e hazratiniz ham qurib ketsin u kishi ertabdan kechgacha ko'chada salom salom qilib yuradilar O kishi uyda o'tirmaydilar voy endi uydan chiqayotgan tovush dahshatemish hayron bo'lib qoldi uni eshitayotgan odam shunda o'sha zotni o'zlari kelib qoldilar taqsir sizni karomotlaringizni ko'rib ulug'vorligingizni ko'rib sizga havas qilib kelsak uyingizda mana unaqa holatlar ekan desa haligi zot aytarmishlar birodar sher meni yurganimni ko'runmidingiz ha ha o'shani ko'ruvdim o'shanga havas qildimmidingiz ha mana shunga chidaganim uchun Allohim shu maqomni berdi degan ekan birodarlar erkak kishiga sherham bo'ysunarmish agar u o'zini g'azabini xotinini oldida yuta olsa shunaqa hakimlar hikmat aytgan u g'azablanganida muloyim bo'lishi uning xatolarini kechirishi bunday qilish rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga amal qilishdir bu borada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shundoq deganlar <laughs> sal nozilroq hadis bu bir erkak ayolini xatolari uchun qattiq jerkib siltamasin agar ayalını, bosa, u erkak ayolini bu tomonini yomon ko'rayotgan bo'lsa boshqa tomonini yaxshi ko'radiku degan ekanlar bu tomoni yoqmayotgan bo'lsa xotiningni boshqa tomonini yaxshi ko'rasanku shuni eslash kerak ekan shuni o'ylash kerak ekan hozir bu tomoniga sharh berib o'taolmaymiz bu yerda bunaqa narsalar mumkin emas بو حق ابو حامد غزالي اي ولم انه ليس حسن الخلق معها كف الاذى عنها بل الاحتمال الاذى منها انا بلغن أيالنجا أزار اوزار بيرشتان تيلي تيلي الخلق خصن خلق اماس بالكي اندان يتدلجا اوزار نكوترشين خصن خلق انا ابو حامد غزالي قبل bilgin ayolingga az ozor berishdan o'zingni tiyish ayolingni ko'nglini ortishdan o'zingni tiyish bu husni xulq emas ayoling ozor berganida sen o'zingni tutishing mana bu husni xulq hozirgi bolalarga yigitlarga erlarga buni xuddi ani subhanalloh alhamdulillah la ilaha illalloh, allohu akbar deb tasbih o'girgandek o'girtirish kerak shu gaplarni 100 martadan 200 yuz martadan ey birodarlar bu qarab tursangiz mana shu oilalardagi kelishmovchiliklar g'idi gıdı g'idilar mana shu narsalar nihoyatda ko'payib ketgan tunov kuni endi ichimizda o'tirgan bo'lsalar xafa bo'lmasinlar bu gapimizdan avval u kishini o'zlaridan biz ruxsat ololdik keyin aytyapmiz bu gapni bo'layotgan holat uyda shunaqangi gap so'zlar bo'lar bo'lmas xatti harakatlarni orqasidan ayoli erini g'azabini keltiradiyu eri g'azab ustida nafrat ustida taloq deydi haydaydi kechirasiz haydaydi taloq demaydi haydaydi birodarlar haydash ayoliga ket deb haydash masalan shunaqa gaplar bor taloqni aytmaydiku taloqqa olib boradigan so'zlarni aytish taloqni ochiq aytmaydi taloqqa olib boradigan ma'nolarni aytadi masalan xotiniga otangnikiga ket onangnikiga ket desa yoki o'zingga boshqa er top desa iddangni sana desa ho'p shunga o'xshagan gaplarni gapirsa bizni mazhabimizda ikki taloq tushadi buni otini boyin deydilar masalan xotiniga bir taloq desa taloqsan desa xudo asrasin taloq bo'ladi lekin bir taloq bo'ladi uni nikohlash kerak emas unga domla ham kerak emas ikkovini qurgan suhbati nikohga o'tib ketadi lekin xotinini ikki taloq desa uni nikohlasa bo'ladi endi unga domla kerak boshqatdan isloh qilinib qilib qo'yiladi lekin xotinini haydasa birdaniga ikkita taloq tushadi hayron bo'lyapsizlarmi mazhab mazhab deb ko'ksimizni uramiz birodarlar bizni mazhabimizda shunaqa xotinini kinoya qilsa taloqqa olib boradigan gaplarni gapirib haydasa boyin taloq deb qaraladi ochiq taloq deb qaraladi gap bunda emas gap boshqa tomonida birodarlar erkak kishini shu darajada g'azabga keltirayotgan ayolda ham ayb bor ko'rmaysizmi ota buvani so'zini qarz ikki qo'ldan chiqadi de degan gapini eshitmaysizmi a bu ayolni nihoyat darajada eriga e'tibor berishi erini g'azabini keltirib shunaqa so'zlarni aytishi birodarlar bunga ayol kishi ham sababdir to'g'ri bu gaplarni gapirgani uchun istig'for aytadi yoki jarima qiladi qo'y so'yadi yoki ro'za tutadi xullas bu gaplarni aytib bo'lmaydi aytmoqchimizki xotinni haydash xato lekin xotinni haydashga olib borgan ayol ham u ham gunohkor bo'ladi buni hammamiz eshitib qo'yaylik demak er xotinining ayrim pelidan g'azablansa oilani buzishga shoshilmasligi balki uning yaxshi odatlarini ham ko'z oldiga keltirib g'adabini ichiga yutish kerak bo'ladi to'rtinchisi erkak ayolini qizg'anishi uning or nomusini saqlashi qaytadan o'qiyman erkak ayolini qizg'anishi bu ham vazifasiga kirar ekan yo tovba endi rashk vazifaga kiradigan bo'lib qoldi buni yozgan ulamo aqlli odamlar yozgan ilmli odamlar yozgan buni bilmasdan yozib qo'ymagan buni zamonaga qarab turib insoniyatni pe'li atvori hisobga olinib yozilgan birodarlar demak erkak kishini hamiyati pasayib ketayotganligi bu fakt bu bu dalil bu hujjatdir qarang erkak ayolini qizg'anishi uning or nomusini saqlashi حديث شريفة انبر صلى الله عليه و سلم شن ذا ان الله يغار و ان المؤمن يغار و الله ان يأتي المؤمن ما حرم الله عليه yani, ما فواحش عليه ما فواحشته ما ناصر الله مؤمن رشق هذا مؤمن رشق هذا mo'min rashk qiladi qush sayraydi Xoros qichqiradi eshak xaraydi. birodarlar mo'min odam rashk qiladi boshqacha emas rashk degani taqsimoti mumkin bo'lmagan narsada taqsim qilinsa shunga keladigan g'azab nafratni otini rashk der ekan taqsim qilish mumkin emas bo'lgan narsani taqsim qilinsa shunga keladigan nafratni g'azabni otini rash der ekan masalan choyni taqsimlash mumkin nonni taqsimlash mumkin bo'lish mumkin ishni taqsimlash mumkin tijoratni taqsimlash mumkin sherikchilik deydi ijara qilishni ham taqsimlash mumkin ishlab chiqarishni taqsimlash mumkin xotinni taqsimlab bo'lmaydi xotinni bo'lishib olib bo'lmaydi shunga keladigan g'azabni otini g'ayrat deydi arab tilida de g'ay g'ayr degani rashk qilish demak mo'min odam rashk qiladi olloh ham rashk qiladi ollohning rashki mo'min harom ishlarga yaqinlashganda keladi dedilar ma'nosi hayotni qarab tursangiz ba'zi mo'min odamlar ba'zi katta gunohni ustida ketib qoladi olamdan o'tib ut qoladi hech e'tibor berganmisizlar mast holatda o'tib qoladi zinoga ketayotganida o'tib qoladi qimor o'ynatib o'tib qoladi uni bitta sababi bor ekan bandam umrni senga men bergan bo'lsam rizqni nasibani men senga bersam bandam hayotni men bergan bo'lsam meni aytganimni qo'yib shaytonni aytganiga kirasanmi deb qizg'onib qolar ekan allohim bir hadisda mo'min rashk qiladi olloh rashk qiladi ollohning rashki mo'min harom ishga yaqinlashganda de keladi deb turib ketida bir hadis bor shuning uchun ham dunyoga ollohim payg'ambarlarni yuborgan shuning uchun ham ollohim dunyoga kitoblarni nozil etgan degan ma'nosi payg'ambarlar olloh tabaraku va taoloni farmonini payg'omini keltirishlarini sababi ollohning rashkidan ekan qizg'anar ekan ollohim bizni bandalarni qizg'anar ekan shaytondan haromdan shuning uchun payg'ambarlar yuborgan ekan talimotlar bergan ekan mana rashk qanaqa narsa islomda rashk ana yani shu darajada yuksak baholanishi bilan bir qatorda bu borada haddan oshish chegaradan chiqish qoralanadi rashkni ham suistemol qilib bo'lmaydi rashkni ham oshirib oshirrib bo'lmaydi o'z o'rnida va me'yorida bo'lgan rashk erkakda bo'lsin ayolda bo'lsin maqtalgan va go'zal turmush taqozo etgan xislatlardandir erkak kishi rashk bo'lmasa bo'lmas ekan birodarlar bu go'zal hislatga ke kirar ekan yomon hislatga kirmas ekan umuman o'zi erkak kishi rashki bilan erkak g'azabi bilan erkak a bu yumshoq bo'lsa g'alati bo'lib qoladiku haligi birovni uyiga birov kirayotganmish ey itingga qara tegmaydimi desa tegmaydi debdi kiravering debdi unda nima qilasan buni boqib debdi nima qilasan u itni boqib bu erkak kishi rashk qilib qo'ymasa qizg'anib qo'ymasa uni erkakligi nima uni o'z o'rnida va me'yorida bo'lgan rashk erkakda bo'lsin ayolda bo'lsin maqtalgan va go'zal turmush taqozo etgan xislatlardandir ha ayoldagi rashk birodarlar ayol kishini rashkidan qo'rqilishi aytilgan hakimlar shunaqa degan ayol kishini rashkidan qo'rqilishi haqida gap borgan mana shu ulug' ulug' odamlarni ham ayollar zaharlab o'ldirganligi kitoblarda bor rashk qilib erini qizg'onib shunaqa ishlar ham bo'lgan ekan bu xatarlik ekan ayol kishidagi rashk xatarlik ekan beshinchisi er xotinini uy joy bilan ta'minlashi bu haqida alloh tabaraku va taolo qur'oni karimda shunday marhamat etgan auzu billa shaytonir roji

demak erning zimmasida xotinning turar joy bilan ta'minlash majburiyati bor fiqqiy kitoblarimizda ahli ayol uchun hech bo'lmaganda qulupnalanadigan alohida bitta xona ajratib berish erning gardanidagi burchi deyilgan demak to'rtta tomonida devor bor qullanadigan usti yopiq bir xonani tayyorlab berishi erkak kishiga vojib deyilgan ekan yana oltinchisi erkak kishini vazifalardan er xotinning oziq ovqat va kiyim bosh bilan nafaqasini ta'minlashi <taptainy> kitobda aytganki erkak kishini ro'zg'origa oilasiga olib kelayotgan ro'zg'orlari non tuzi go'sht yog'i shuni o'zi oliy ehsonidir eng yaxshi sadaqasidir debdilar ya'ni mumkin bir erkak masjidga berolmas madrasaga berolmas yetim yesir beva bechoraga berolmas lekin uyga non olib kelyapti yu uyga go'sht olib kelyapti yu shuni o'zi ehson ekan abu hamid g'azzoliy aytadilar xotinimni boqishim kerak ta'minlashim kerak tirikchilik qilishim kerak deb ko'chaga chiqsayu ajali yetib o'lib qolsa shu erkak shahid o'libdi de degan ekanlar tirikchilikda o'lib qolgan erkak shahid erkak ekan bir alfons gadoyni masxara qilyapti gadoy ando e ah, birodarlar gadoychilik gadochilik qilish gadoychilik qilish bor kitobda uni shartlari bor u xotinni tomonga o'zini tashlash yo'q kitobda gadoychilik qilish bor kitobda uni yo'li bir odam birov bir boshqa diyorga bordiyu pulini pasportini bir narsalarini yo'qotdi hech til ham bilmaydi boshqa ham bilmaydi buni odobi shu ekanki chap qo'lini tutar ekan chap qo'lini ko'ksi barobarida tutib mana shunday qilib turar ekan odamni oldiga bormas ekan shunday qilib turar ekan masalada o'sha qo'liga o'sha qo'liga birov yegulik tashlasa bir kunlik yegulik puli to'plansa to'xtatishi vojib ekan masalan bir kunda ellik ming so'mga qorni to'yadigan bo'lsa shunday qilib turganda ellik ming so'm pul kelib tushdimi to'xtatadi ishni birodarlar mana shu ham mumkin lekin xotinini tomoniga o'zini xarajatlarini sarflarini ta'minotlarini tashlash mumkin emas uni kulishga haqqi yo'q u odamni u gadoy erkakni hurmati bor gadoy erkakni maqomi bor u gadoychilik bo'lsa ham qilyaptiku ha, bir paytda aytavdi tasir kelinayingizni bir duo qiling mana shu moshinani olib berdilar chet elda ishlab deydi badbaxt qanaqa u uni duo qilib bo'ladimi uni birodarlar bu bu narsaga dinimizda jiddiy qaraladi gadoychilik mumkin ayol tomoniga o'zini tashlashi mumkin emas <laughs> yana yettinchisi ayoliga zaruriy shariy masalalarni o'rgatishi muhtaram azizlar erkak kishi oilada murabbiydir namoz zakot ro'za haj boshqa shar'iy masalalarni erkak kishi o'rgatishi kerak ekan erkak kishi ta'lim berish kerak ekan buning uchun erkak kishini o'zi bilish kerak birodarlar erkak kishi bilish kerak ayolidan ozgina bo'lsa ham fikran aqlan oldinda turishi kerak ekan ulamo aytadi hakimlar aytadi xotin erining mazhabida degan xotin erining mazhabida to'g'ri hammamiz ham bir musulmon hammamiz ham ummati payg'ambarimizni ummatlarimiz lekin birodarlar ayol kishi eriga qarab turadi eri qanaqa o'qiydi qanaqa yurish turish qiladi shuning uchun erkak kishi ilm o'qishi va ayoliga ustoz bo'lishi uning vazifasiga kirar ekan muhtaram azizlar mana shunaqa masalalar kelgan yana sakkizinchi to'qqizinchi yana ko'p bu narsa vaqtimiz bo'lib qoldi bu masalaga inshaalloh yana qaytamiz zero bu narsalarni ko'proq aytilishi ko'proq eslatilishi ko'proq insoniyatga bu haqida ma'lumotlarni berishi o'zimiz uchun foydalidir hazillashib aytib yurardik voy janjal ko'payib ketyapti qo'ydi chiqdi ko'payib ketyapti bunaqa ketishda vazirlikka aylanib ketadi deb yurardik xuddi shu voqea bo'ldi mana vazirlik tuzildi birodarlar o'zimizni o'zimiz tuzatmasak siz biz erkaklar o'zimizni vazifamizni bajarmasak ayollar vazifasini bajarmas ekan ayollar bizga qarab ketar ekan ollohim bizga insof bergin bizga tavfiq bergin bizga rusht bizga hidoyat bergin ahli ayollarimiz bilan ahillik inoqlik bilan hayot kechirishni barchamizga nasib etgin inshaalloh bu mavzuga yana qaytamiz